2025-yil bizni kuzatib borayotgan hurmatli obunachilar, agrofirmani kuzatayotganlar, 25 may sanasida Maykres degan shoptolimiz pishib yetildi mana. Holatiga, sifatiga bittadan layk bosishni unutmaysizlar. Mana bu tupini ham, mana mevasini qaranglar. Dumaloq tukli shoptoli bo'ladi, ertak shoptol navlaridan. Kimga shu shoptolni ko'chatlaridan kerak bo'lsa, 1 metrga ekilgan xonadonda 2 yoshli ko'chatlar noyabr oyidan sotuvda bo'ladi. Bizni yo'qotmaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Ko'chatlardan kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Agrofirma eng ishonchli ko'chatlariga zakaz berish uchun biz bilan bog'lanaverasizlar. Eng sifatlisi ham, ishonchlisi ham bizda bo'ladi. Nomerlarni aytib o'tamiz. 90 kodi bilan 161 54 14 raqamlari sizlar uchun постоянно ishlab turadi. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk bosasizlar, videoni yaqinlarga ulashib qo'yasizlar. Ko'chat ekmoqchi bo'lgan ertaki shoptollar, xudo xohlasa, pul bo'ladi eksalar. Hozirda bozorda 40 ming so'm, 50 ming so'mdan sotilyapti mevasini kilosi. Sog' bo'linglar, rahmat.